Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana O'zbekistondan davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz, Xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketmoqda. Mana to'lib Qo'yliq, Vodiy Petakdan, akalar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, aka ukalar. Opalar, singillar. Ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Лайк, поделиться larni bosinglar, aka ukalar. Toshkent, Moskva, Sankt Peterburg, aka ukalar. Mana avtobuslarimiz to'g'ri, aka ukalarimiz ketyapti. Xudo xohlasa, chiroyli bo'lib yetib borishadi inshaalloh. Mana, akalar, bir ko'rsatib qo'y, Vodiy Petak, mana ofisimiz. Mana, aka ukalar. Mana akamiz Rahmatullo bo'ladi. 2024 olgan. O'tmaydimi? Mana buni eski. O'tadi, opa, o'tadi. 2024 olganmiz, ha, o'tadi, ijozat. 25, 24. Bo'ldi, qizil pasport o'tadi uni. Bo'laveradi. Sho'kiz o'tadi. Mana shunaqa eskidanligingizda. Mana, aziz vatandoshlar, Xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketmoqda. Like bosishni unutmanglar, akalar, aziz vatandoshlar. Musofirda yurgan aka ukalarimiz ham ko'rsin. O'zbekiston nomeri, российский nomerlarni qo'yamiz. Adashmay telefon qilinglar, aka ukalar.